Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari, ushbu videoni yangi ko'rib turgan bo'lajak obunachilarim. Men Jamshid va sizlarga bugun bitta zo'r video tayyorlab qo'ydim. Ushbu video nima? Chet elda yurgan do'stlarimizni ishxonalaridan video, ya'ni chet elda yurgan do'stlarimizning ishlari osonmi, qiyinmi, shuni ochib berishga harakat qildim. Ushbu video qiziqarli bo'ladigan umiddaman, sababi ko'p do'stlarimiz musofirda yurishibdi, kimdir akasi, qarindoshi, yaqinlari chetda yuribdi. Ularga tabiiyki ushbu holat qiziq bo'ladi. Musofirchilikka endi chiqmoqchi bo'lgan do'stlarimizga ham chet elda ish qanaqa ekan degan xayol o'tadi va ushbu videoni ko'rib qanaqadir o'ziga kerakli narsa oladigan umiddaman. Marhamat, videoni ko'ring.